Ha iyi daha. 10 litre süt, 10 litre süt bir abi. Kaç adet yapsa bana? Molto iyi mi ya? Çok güzel ya. 15, 16, şimdi atrofu gerek ya. Evet. Bir çeşe sarak. Bir yarım. Kaç yapayım bazı ya? 16 ne kurdu ya? Ne diyor şimdi? Ne diyor şimdi değil mi? Yoş ne çıkıyor? Assalomu alaykum aziz obunachilar, muxlislar, do'stlar. Bugungi videomiz Kitob tumanidagi mol bozor haqida bo'ladi. Bu Kitob tumanidagi mol bozor ancha tiqilinch, odam ko'pligi bilan boshqa mol bozorlardan ajralib turar ekan. Men borib endi o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Endi muxlislarimiz talablariga binoan video qilishga harakat qildik. Lekin endi bu mol bozorda qiziq tomonlardan yana bittasi juma kunidan haftani juma kunidan shanba kuniga o'tar kechasi bo'lar ekan. Soat 8-9 lardan o'zi mol kirishni boshlar ekan mol bozorga va soat 2-3 Kador mol bozor davom etib o'zi tugaydi oladigan odam olib sotadigan odam sotib oladi. Shu vaqt ichiga odam shunchalik ko'p, mol ham ko'p, xaridor ham, oluvchi ham juda ham ko'p. Bu yerda endi kechqurun bo'lganligi uchun tasvirga olish juda ham qiyin desak ham bo'laveradi. Sababi tiqilinch joyga, odam ko'p joyga video kamera ishlatish qiyin, o'zi hammani asabi tarang. Bu vaqtga keling, molingizni bir videoga olib qo'yaylik desangiz, u narsa u mol sotuvchi odamga hech ham nima deydi, ma'qul kelmaydi ko'p holga. Shunday bo'lsa ham biz sotuvchi sifatiga videoga olishga harakat qildik. Ba'zi bir anolar uchun uzr so'rab qolamiz, kamchiliklar uchun. Kimnidir shaxsiyatiga yoki narsasiga tegish niyatimiz yo'q. Mol bozor haqiqatan ham ajoyib katta mol bozor, juda ham ko'p mol kirar ekan. Shunday bo'lsa ham biz olishga harakat qildik. Baho berish sizdan, shunday bo'lsa ham ba'zi bir muxlislarimizni talab istaklarini qondirishga harakat qildik. Agar ozgina bo'lsa ham videomiz ma'qul kelsa sizlarga, kimgadir foydasi tegsa shu videomizni biz juda ham xursand bo'lardik. Videolarimizga like bosib, kommentariya yozib qoldirsangiz, biz juda ham xursand bo'lib qolamiz va sizga rahmat aytamiz. Qani bo'lmasa ketdik, videoni ko'rishni boshladik. Assalomu alaykum. Qo'ylaringiz qanchadan bo'ladi? Ko'ray, qaysi? 12 dan so'ravering. Bu yerga qarang. Ha, mana shularni men 850 dan turibman, bega yo'q. 850 dan? Ha. Buna maka boqishgan. Ni qo'chqormi, hammasi qo'ymi bular? Savliq ekan. Savliq ekan? Buna maka qo'chqami yo'qmi? Qoch qochmagan, ha, qochmagan. Uza oling. Haqqa ham qo'ylar bor ekan. Qo'chqorlar. Qo'chqorlaringiz nechi sumdan deyapsiz? 2.5 deyapsiz. 2.5. Yaxshi ekan u. Qan ko'raylikchi. Ko'ring. Sizlarga qanchadan bo'ladi? 1 joyga. Qanchadan bo'ladi deyman qo'ylaringiz? Bu erkagini 15 dan deyapti ekan, erkagini. 15 ta. 15 ta. Ya. Yo'q, tiqilinchi bozor ekanda. 8. Qancha bimmas? Qancha bimmayapsiz? Bozor qancha ko'tardi ekan o'zi? 7 mandi. 700 kerak bemayman. Bu kish kimdan? 8. 7 ga bimmas degan. 7 ga?
Ha, o'qilmagan ha bu kez. O'tkita. Ha, olasizmi? Qancha? Bular. 1050. Hammasi? Bular aka qo'chqor qanchadan aka kuri qo'zilardan ketidan aka yo endi qanchadan endi 13 dan 14 dan 13 14 dan qadan turli ma'lumot yaxshi ekan mana yerini ko'ray nasib qilar ya o'chgan haqqi qanchadan deyapti ekanlar oz boqilgan ha bu qo'chqorlar qanchadan deyapsiz bular hammasi ko'ringlar deyaptilar qancha ko'ringlar deyaptilar yo'q mana aytaveraman mana mablag'lar qanchadan mana shular misol hammasi o'tadi bir xil o'tda o'shani ko'rqani mana shular ichidan bironta yaxshisi bormi yo'qmi А? Қанша? 13.5. Бұрай, ста, қазір қолды қойды. Ха? Мен айтып көрейін. Мен қазір қолды қойдым. Qo'chqormi aka? 8 so'radi. Qani? Qo'y qani? Qo'chqormi aka yo sovrinmi bu? Qancha? Yo'q, bu so'lim. Unisi qani? Ular ko'rchi, bitta yaxshisi yo'q ekan. Qanchadan? 1 milliondan deyapsiz. Nechta tuqqan bu qo'y? Qo'zimi hali? Bozor qancha so'radi o'zi? 750 qilimini 800 qilyapti. A, yo'lga anoq qilganda. Yo'lga tiqilinch kishini bo'lgan, indaman, indaman. Yaxshi ekan. Qancha deb? O'linda o'tdi. O'tib ketdi. Qancha deb? Sizlarga qo'ydi. 12 dan deyapman. 12 dan. Soq, chora, panja qo'y. Bitta ikkita tug'on qo'y. Mana qara. Ha, bitta ikkita tug'on qo'y. Bir tane tug'on qo'y. Mana mana uni ham tushini ochib ko'rsatdim. Yo'q, buni ochib ko'ring. Firmanikimi bu? Firmaniki emas, biz sirg'a tanga bosganmiz-da mana. 19 mana aka tishi. Panja bo'lmasa. Bular emas, nima? Sovuq qo'ymay qo'shqorlarmi? Sovuq, sovuq. Bos qo'ylar. Bunda hammasini ichida qo'chqorlari bor. Bitta ko'rish kerak-da. Qaysini olamiz? Ha, nechta? Sheriklar bilan hozir ko'raylikcha aylan. Nechta ola? Qovrimi yo bular qo'chqormi? Qo'chqor, o'zi qo'chqor, shu yillik. Lekin nima qilgan? Nima qilish kerak? Suyishgan boqishgan. Oz. Ha, moshinga otilganda. Gapmiz yillik ikkamiz o'tdik. Gapmiz. Yo'q, yo'q. Mana bu. Rozi bo'lsin mana mush. Rozi ustini yana chin yuradan bo'lsin. Rozi bo'lsiz. Ana bu shaxs. Rozi bo'lsiz. Ha, indamaydi.
Ben sağ ol. Karak topeğimi. Karak topeğimi. Kuş var mı bu kuyu mu? Sağ olun. Katta ekan. Hiç mi yapsa aka? Nich qorin tuqqanmi? Shu shuda tuqqan. Qancha ekan? Qaysi 1 million? Qo'yma bu qo'chqarmi? Menga qara. Sog'liq, sog'liq. Bunisi ham sog'liq. Bu sizdanmi aka? Qanchadan deyapsiz men biladi. Junga uzunligidanmi yo usimizmi bu? Qanday edi biz? Qancha deyapsiz? O'zini yelka sog'liq bilan. Yelka kerak, qo'chqor. Qo'chqor qan. Bu qo'ylar, bular qo'ylar. Ha. Bular sog'liqmi? Nechi smaka? Sizga qo'y qancha qo'y bor? 62 kilodan ziyod go'shti bor deysiz. Lekin qanday endi bu? Qanday qo'y deydi buni? Turi bormi, nomi bormi, oti bormi? Qisor qo'ying, sigirlar, qisor. Hammasi qo'shildi. Yine bir kelişeyle en kılavuz durma şu gibi bir kelişeyle. Şöyle değişebilir. Daha da morlu kayıla tutun diye. 25 yarım. 25 yarım. 2 yarım milyon. 2 yarım. Nechta qo'y olib kelganlar bu kishi? Mana hammasi. Nechta? Mana shular qancha deyaptilar taxminan bilmaysiz. Mana ular 8 ta. 8 ta qo'y, 8 ta. Mana unga qarab, 4 mana unga, mana unga ko'ra. Qanchada go'shi bor mana shuda? Bilmaysiz. Hisor qo'ylar ekan. Qancha deyaptilar o'zi? Pulini ham bilmaysiz. 2 million bo'ldi. Ha. Ha, men degan zo'r qo'chqorlar bor. Ke, qaman, men bitdi ko'r. Shurayda mana. Mana u. Nech qancha debdilar? 12. 12 ga bermayapti. Gapni ochib. Bu qo'ylar ham zo'rakan-ku mana. Boqilgan ekan. 2 yarim million. Ha, qo'chqor boqilgan. Hisor ekan. Nimaga hisoblaysiz? Suyiladigan-ku biz. Yo'q-e. Nimasini suyasiz? Nima altirriqmi bu? Bu yaxshi.
Albus. Ya o'z itidan bilinayotgan balam bilib qolgan. Suymayman, boqaman. Buni lekin boqqunga bilamiz. Bo'lsin. Boqsangiz ana. Baku. Na mol bozor. Kitob mol bozor juda ham tiqilinch bozor ekan. Mana hozir ko'rib turganingizdek. Vaqtda videoga olish juda ham qiyin. Shunday bo'lsa ham hozir olishga harakat qilamiz. Qancha deyapsiz aka ho'kizda? Qancha deyapsiz? 15 deyapti. 15. Bozor qancha turadi bu ho'kizda? 10. Qancha deyapsiz aka ho'kizingizda? 15. Qancha turadi bu? 1 million turadi. 1 million. Qanchalar ko'chib qo'ydi buni? Boqilganmi bu? Zom aka. 1 yoshda bu. 1 yoshda o'tdi. 1 yoshda o'tdi, shunday katta bu. Yemayman bu boqqoydim. Taxminan qanchalar ko'chib qo'ydi? Go'shi? Endi mana boqqandan keyin ana ular. Voy shoqlar. Qancha deyapsiz aka? 12 deyapsiz. Bozor qancha turadi? 9 yarim. Necha yoshda bu? 1 Bozorda ana juda ham tushunsizdan o'kizlar ana 1 yosh 2 oylik bozor. 1 yosh 2 oylik. Hali shunday. Bozorda mayadan ketdi. Bo'pti. Qancha beymani? Bozorda. Bozorga 73 yotdi aka. 73 bitta million. Necha yoshlar aka ho'kizingiz? Shuni biroz 2 yosh mı oldu? 2 yosh mı? 2 yosh mı oldu? 2 yoshga bo'lgan yo'q. 2 yoshga bo'lgan yo'q mu? Ho'kiz umuman. Ularimi? Ular yo'q. 7 diyor. Bola qancha ko'ryapti? 7 qilar. Qancha? 7 ga. Kuni bitta kunmadi, kunmadi. Hech pul deyapsiz o'zlar. 8 yo. 8 yo. Yaxir o. Yemiganmi bu? Nega? 7 yoshli bu. Yoshini bilmayman, birdan urishgan. Gitti yarım deyapsan. Qancha beymasiz? 10 qurlar. Qancha so'rayapti hozir? 10 qurlar. Yo'q, yemiganmi bu? Necha yoshda? Mana bu qizim umuman. 2 yoshda. Qancha o'rni yo'qdi? Qancha beymasiz aka? 10 qurlar. Necha yosh o'zi? Necha yoshlik deyman, yoshi nechiga? Yoshi birga boribdi. Birga boribdi. Ha, yaxshi zo'r ekan, yetyapman siz, yaxshi. Ana mana bu sen. Qancha deyapsiz buni? Qancha deyapsiz ho'kizni? 10 million. Necha yoshda bu? Vafshi bo'lsa, unutmayapti. 2 yosh. Yemiganmi bu? Yaxshi ekan ha, endi ko'ryapsan. Hech pul bermadingiz. 8 ga. Sizga qancha edi aka? Qancha bo'ladi? Qancha deyapsiz?
Bo'sh kelaygan. Qancha so'ra bozor? O'zingizni ko'nglingiz ichdiyapti buni. O'ngarlarga o'zingiz kelaverasiz. Necha yosh bu? 8 yashar. Hozir qancha so'rayapti? 20 lira. Oshimdan, otarimdan so'rayapti. Necha yoshdi bu? 1 yoshda to'ladi. Endi 1 yoshga to'ladi. Hech bilmaymiz. 6 ham bilmaymiz, ha? Necha yoshda bu? Ash buzov. Hali buzov? Endi ish buzov. Ya şu indi şu pusam. Hazır. Hazır. Kayı kaldı. Bunu biz de morabim de çekemeydim. Üç gün suyu. Ne kadar yok? Ulan düğün, onun balası düğün o var. Ne var yok? Yaşlı suyu. Yaşlı suyu. Yaşlı suyu. Yaşlı suyu. Yaşlı suyu. Mit yoshlar ekan. Buzov. Bitta kokot. Shivita ga ana vanosi. Parodani kokizaga. Va boshqasi buradan orqada yuruvchi. Qancha deyapsan mana? Aka qancha bahodan? Sağ ol. Sağ ol. Lan, 15 yaş. Necha yosh ekan bu? 20 yosh. 15-16 so'ragan. Molto yemigan ho'kiz ekan. 15-16 shunday atrofiga ekan. Necha yashar ekan? 1.5. Shoxlan. Buni qancha deyapti ekan? Bu ho'kiz qancha aka? 9.5 ga yo'q. 9.5 ga yo'q. Qancha deyapsiz o'zi? 13. Necha yoshdi bu aka? Necha? 2 ga yaqinga to'ladi. 2 ga to'ladi. Yemiganmi bu? Ha, bir 30-40 bo'y. Mana u ho'kizda umumiy ko'rinishi mana. Kuchcha aka. Qancha deyapsiz? 5200 deymiz aka. Bozor qancha ko'tardi aka? Bozor qancha deydi? Har xil aka jon, o'zi ko'rar aka. O'zi ko'rar. Yaxshi. 1000 ga bo'ldi. Ay, gana yurgan. 1000 ga bir molni qara aka. 1000 ga qancha ega endi 1000 ni? Qancha aka? Qancha vaqt yegan? Qancha vaqt yegan? Otadan chiqqanda yo'lda mashinaga prema kelganda. 100 kilo deydi. Mashina. Badan ishlab bo'lmaydi. Nech pul so'rayapti bo'z? Bozor har xil aka, o'zi ko'rar aka jon. Molni ko'ring. Mana aka. Ya, yaxshi. Seni aka suv sezam bo'ladi aka jon. Necha yoshdi bu? So, qancha deyapsiz buni? 5.5 deyapsiz. Bozor qancha so'rayapti? 42, 41.5 so'rayapti. 42, 41 so'rayapti. Buzomi bu, aka? Necha yoshda? Necha oylik bu? Yoshga yetmagan. Birga kirganmi?
Hukuz çeyge. Kança de yapsa? Kança de yapsa ki hukuz. Bunu ölenge bin madis. Kança de yapsa uzun? 2 yaşta uzun bu. 1 yaşta 2 ay, 3 ay utkende. Buraştan utkende. Uzun kança de yapsa? Ha bozor sonra orayı. Urmulonga bermadim, deyapman. Aloqsa bu kelishib olib, aloqsa olib. Shoqlovich. Shoqlong'ich aganda. Qancha deyapsiz aka? 6 deymiz, kami bo bolam. 6 deyapsiz, kami bo. Necha yosh edi bu? Yoshiga yetmagan hali mo. Yoshiga yetmagan. Yemaganmi bu? Yegan kam kam yegan bo'ladi. Ikkalasi ham o'zizdikimi, qorasi ham? Ha. Qorasi qancha deyapsiz? 5.5 deyapman. 5.5. 5.5. Kami bo'lsa soda bo'ladi. Bu yerda yosha tutgan yo'qmi hali? Yo'q, yetmagan, ko'yam biz o'tkaz. Biz o'm. Bu tanacha, ha? 5 million. Mozor qancha so'radi, aka? 36.5. Necha yoshda bu? 2 yoshda. Shuni ko'rgan. Shuni ko'rgan. Yo, yoshdan ami? 3600ga bermadi. O'zingiz nech pul deyapsiz? Aytaveradi, o'zi kelyapti. Sho'ro'ringiz, sho'ro'ringiz 3600ga bermabdi. Necha yoshli tanaysiz aka? 2 yosh 5 million deyapti ekan, 2 yoshli tanani. Sho'r to'tdi, sho'r to'tdi. Aka nech pul deyapsiz aka tanani? Olti yarim. Nech pul bega? Nech pul bermadingiz? Yoshda bu aka, sigir kabi, ha? Bizda chiqqanmi? G'unozimmi, birinchi qorni? Birinchi qorim, balasi bor, necha edi balasi? G'unoz, 6 oylik. 6 oylik g'unoz. Nech pul deyapsiz aka? Tanani. 700 deyapsiz. Qancha deyapsiz? 6ga bermadi. 6ga bermadi. Mal tana aka tuqmagan hamma. Bitta tuqqanmi? Sizlar mullaringiz. Balasi bo'di aytdilar. Balasi bo'lmi qondagi aka? Yo'q. Sizmi? Nech bildingiz aka? Ustiga kirdi. 2.5 million so'rayapti. 2.5 million so'rayapti. 2.5 million so'rayapti. Ana mana qarang. Ko'kiz menda bu. Tana, tana. Sabr. Buning o'tgan mollar aka savdo qilmay yopsan. Kanada olib. Bu ketishan probkami deydi. Kirib kelishdi. Qancha deb degan? Ko'kizmi bu? Ko'kiz, ko'kizmi deyman. Halpalav. Ana ola. Ha, ko'kiz aka, ko'kiz aka. Ko'kiz aka. Nech pul deyapsiz buni? 15 million. 15 millionga mana sotibdilar ho'kizni. 15 million. Ha, hozir yuvish kerak. 15 millionga, 15 million. Mana tana. Qancha deyapsiz bu tanachan? 2.5. Yoshi atulmagan dema aka hali tana. Qancha bermadingiz? 18. Nech pulga?
Hukuk yapayım mı asla? Hiç bildi abi zaka uzun. Bir taraf 5 dakika iske 5 dakika. 10 litre süt, 10 litre süt bir tane. Ol tükürlü balası bile 10 litre süt bir ekin. Sigur bu mal kurunu şey. Hança diye yaptı sigurdu. Una bala mı iki oğlu? Hiç mi böyle yaptı? Nasıl? Herkes kaç aspira abi bu? Kaç aspira? Kaç aspira? Tek iş oldu ne çeşit? Hiç öyle var aslında. Bittik hiç 10 litre bir ek. Bittik hiç 10 litre. 8 milyon eken sigir. Kaç et yapsın? Kaç aspira da kebı? Hazır mı? Uçka 6 litre tutup. Hala asam şu. Ha. Kaç et yapsın da bunu yıkıyor? Kaç et yapsın ama ki? 15. 15? 15 yapsın. Hala hiç öyle yok. Bir yarım oldu. Sigurdu. 6 litre tutup oldu. Uçka. 25'i kupu yani. Bir makal 6 litre miyim de bunu size? 2-3 makal. 2 makal. 4600 litre. Hayır, iyi var ama. Son bir yarım oylik, bahçe mınça bulmaydık. Eğer süt bilmesin. Doğru mu? Bazar kaç süt yaptı? Süt çok oğlu uçsa öyle. Bahçe kıda mı uçgara? Oğlu da oğlu otağı sorma. 15 de yaptı. Una bala mı bu? Una bala mı? Bala mı? Bala erkeği mi? Bala erkeği. 10 milyon yok. 10 milyon gibi mi azla? 10 da sütü yalganı 5 dolu tutabilir. 5 dolu tutabilir. 5 dolu tutabilir.